Assalomu alaykum, hurmatli eshituvchilar. Mana yaqindagina endi tinchigan edik. Yulduz Usmonovani ko'rsatgan hunarlaridan albatta qiyin bo'ldi. Ayniqsa shu chiqishlar xodimlarini ota-onalariga, farzandlariga juda og'ir vaziyat bo'ldi. Og'izdan chiqqan gapni evaziga kechirim so'radi albatta. Boshqalarga, dindorlarga, olim ulamolarga osildi. Bu ham bir yo'liga. Endi mana kechagi gapirgan gap madaniyat xodimiga, xalq artisti bo'lib turgan odamga zarilmidi shuni gapirish? Bizga o'xshagan ketmonchilar endi hech nima deya olmay qolish kerak deb o'ylaysizmi? Judda ham adashasiz, judda ham adashasiz. Yulduz Usmonova, siz bilib qo'ying, yaxshi ayning. Men sizga faqat hidoyat so'rayman. Chunki hidoyat berib turib Alloh taolo sizga haqiqatni tushuntirib turib qiynashidan yomon azob yo'q. Shuni bilib qo'ying. Sizga hidoyat bersin. Endi ahmoq ketmon chopganlar ahmoq, men bitta o'sha ketmonchini bolasiman, o'zim ham ketmon chopaman dehqonman. Meni nazdimda sizni topib yeb turgan noningizdan najosat afzaldir. Mana shuni unutmang. Bu sizni shustriligingiz, sizni hech qachon bu gaplaringiz Yulduz Usmonova qilmagan, chiroyli bo'lib Farg'onadan borib ashil aytganingizda hammaga yulduz bo'lgan edingiz. Essiz. Endi senga kim qo'yibdi-kin, shustrilik qilib butun jahonda gapini biladigandek ayol kishi bo'lsang, hurmatingni bilgan, izzat topasan. Essiz senga. Dehqonga osil endi. Nonini yeb tuzlug'iga tufur endi. Essiz senga.